Alaykum do'stlar. Bugun sizlar bilan biz mana sizlarga mana buni aytganda hozir qaysi edi u? Bu emas. Kim hozir menga bir Mana dona shunga podpiska kiramiz, tashlasa, sizlarni oldimdagi kommentariyaga do'stlar. bosdim deb yozib qo'ysa agar, man hamma videolariga like Turamiz mana. 100 ta bo'ladimi, 200 ta bo'ladimi videosi Kirdim. Menga farq. Kim hozir menga bir dona Mana shu podpiska yerdan tashlasa, o'tirib kommentariyaga bosdim tanlayman. deb yozib Shunga qo'ysa obuna agar, bo'laman man hamma do'stlar. videolariga like bosaman. 100 ta bo'ladimi, Mana 200 ta shunga obuna bo'ladimi bo'lib videosini qo'yaman. menga farq. Kim hozir menga bir dona O'zlaringiz podpiska ham tashlasa, kommentariyaga bosdim deb yozib ko'ringlar. qo'ysa agar, man hamma videolariga Do'stlar, sizlarga rahmat. Bizda 170 ta obuna bo'ldi do'stlar. Yana kuchaytirib bizning 200 ga olib boringlar do'stlar. Katta rahmatim bo'lar edi shu do'stlar. Har obuna va like bosishni unutmanglar.